ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ko'z-ko'z qilmoqchi bo'lgan va boshqa yo'l harakati qatnashchilarining harakatiga xavf tug'dirgan holda turli manyovrlarni amalga oshirgan yana bir ko'cha bezorisiga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Haqiqatda ashkuni ish tufayli zaruriyat bilan ketayotgandim. Haqiqatda qoidaga rioya qilmay tezlikni sal oshirib yubordim. Buni atay qilganim yo'q. Buni kimdir tashqaridan syomka qilib shuni tarqatib yuboribdi. Bu ataydan qilinmagan narsa. Bunga haqiqatan pushaymonman. Boshqa qaytarilmaydi. Qoidalarga rioya qilib yuramiz. Haqiqatan zarurlik uchun shunaqa majbur bo'lib qoldim, yuribordim. Boshqa qaytarilmaydi.